assalomu alaykum hammaga ong ostini qayta dasturlash yoki raskopкa sessiya nima degan videoyimizni yangi formatiga xush kelibsiz ikki ming yigirmanchi yili raskoпка sessiya nima yoki ong qayta dasturlash yoki ong ostini telefon kabi dasturlash degan video qilganmiz lekin u videoda o'sha paytdagi bilimlarimdan kelib chiqqan holatda gapirganman mana oradan 2 yil o'tdi endi yangi bilimlarimga ya asoslangan ya holatda realniy keyslar bilan va shu bilan birgalikda bila oson tushuntirilgan slaydlar bilan sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz buni qayta qilishimizdan va yangilashimizdan maqsad barcha ijtimoiy tarmoqlarimizda jumladan instagramda telegramda va youtuben o'zida ham obunachilarimiz soni judayam ko'payib bormoqda va judayam ko'payib borgani bilan birgalikda bila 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 bila. tabiiyki o'sha rаскoпка sessiya olganlarni natijasini ko'ryapti lekin raскoпкa sessiya o'zi nima degan savolga to'liq javob ololmayotganligi uchun mana bu videoni qilishga qaror qabul qildik ilojini boricha <laughs> tezroq gapiraman maqsadlarga o'tib qo'ya qolaman sababi sizlarni uzoq vaqtinglarni olib o'tirish niyatim yo'q tohirjon esonov ong osti bilan ishlovchi mutaxassis xalqaro toifadagi dunyoning yetakchi soha vakillari kurslarining faol bitiruvchisi professional parapsixolog o'zbekiston respublikasi adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligi tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazilgan mualliflik kurslari sohibi ezoterik va teta healing bo'yicha mutaxassis 20 dan ortiq professional shogirdlarning ustozi oilaviy munosabatlarni tiklash bo'yicha ekspert the Secret inson Evolution akademiyasi hamda neyrogen loyihasi asoschisi ho'p oh, bugungi treningimizda nimalar haqida gaplashamiz ong ostiga qachon va qanday blok tushadi umuman olib qaraganda ong osti o'zi nima ong ostidagi bloklarni natijasi real hayotimizda qanday voqealar orqali ko'rsatilib beriladi bular haqida suhbatlashamiz ho'p ong osti nima va u qanday dasturlanishi haqida gaplashamiz raskopka sessia o'zi nima bular haqida suhbatlashamiz va shu bilan birgalikda aynan biz ong ostini qanday dasturlaymiz bular haqida suhbatlashamiz ho'p hozirgi kunda siz boy bo'lasizmi yoki kam kambag'al bo'lasizmi yoki oilaviy hayotingizda janjal bo'lyaptimi turmushingiz o'xshamayaptimi vaholanki sizni hayotingizdagi mana shu yetti jabhangizni oladigan bo'lsak masalan inson hayotini yetti jabhasi shaxsiy o'sish ma'naviy o'sish munosabatlar munosabatlarni ichiga kirib ketaveradi oilaviy hamkasblar bilan qo'ni qo'shnilar bilan va hokazo hayotning yorqinligi moliyaviy tomoniz martaba sog'lik bularni hammasi qanday bo'layotganidan qat'iy nazar ya'ni siz mana shu hayotingiz yetti jabhasidan qanaqasizmi yo'qmi bularni hammasi sizni ong ostizdagi dasturlarni natijasida hosil bo'ladi qoniqasizmi yo'qmi farqi yo'q mana bularni hammasi sizni ong ostizdagi dasturlaringizni natijasi ho'p umuman olib qaraganda bu dasturlar qayerdan paydo bo'ladi bu dasturlar qayerdan paydo bo'lishini gapirishdan oldin biz ong osti o'zi nimaligini hal qilib olishimiz kerak aytaylik ong osti nima mana bu idish deydigan bo'lsak yoki baklashkani ustiga varonka turibdi shunaqa deb olsak ham bo'laveradi mana bu o'sha idishni varonka qismi bu ong bo'lsa uni pastki qismi katta kengaygan qismi bu ong osti ong ostini misol uchun ko'plab mutaxassislar o'sha aysbergga ham o'xshatadi ya'ni o'sha aysbergni ko'rinib turgan qismi bu ong bo'lsa o'shani ko'rinmagan pastki katta qismi esa ong osti deb ho'p endi qarang ongdagi anglanilmagan barcha fikrlar ong ostimizga e'tiqod bo'lib o'rnashadi ya'ni e'tiqod o'zi bu nima e'tiqod bu ishonch inson nimaga ishonsa yoki siz o'zizni shaxsiyatingiz nimaga ishonsa bu o'sha şey insonni e'tiqodi bo'ladi misol uchun qilib aytadigan bo'lsak şey, dadangiz ichib kelib onangizni urdi yosh qiz holatingizda turibsiz kuzatyapsiz endi uch to'rt yosh atrofida qachonki dadangiz ichib kelib onangizni urgandan keyin ha o'sha hayolizda o'tgan birinchi fikrlar yoki e'tiqodlar qanday bo'ladi demak ichib kelgan odam ayolini uradi degan установка o'rnaydi yoki ichib kelgan odam albatta nima qiladi urush chiqaradi janjal qiladi degan e'tiqod o'rnaydi yoki bo'lmasam dada ishdan charchab kelib pul topish juda yam qiyin pul o'lsin deb turib noliydi xafa bo'ladi asab buzadi va farzandni on ongida o'sha zahoti nima bo'ladi ongida ya'ni ong ostiga bu qarang ongdan ong ostiga tushib ketyapti farzandni ong ostida pul topish qiyin va pullarga nisbatan blok tushadi ya'ni ham pul topish kiyin, qiyin chunki dadasi qiyin deyapti qiyin ekan degan e'tiqod o'rniydi va pullarga nafrat nimaga chunki yaxshi ko'rgan dadasi qiynalyapti o'sha pullarni topaman deb va mana bu e'tiqodlarni hammasi ong ostimizi tubiga tushgandan keyin nima bo'ladi real hayotimizda namoyon bo'ladi real hayotimizda nima namoyon bo'ladi ayol kishi bo'ladigan bo'lsa demak ichib kelgan odam urushadimi demak urushish orqali ko'rsatilib beriladi atrof muhitdagilar tomonidan endi pulga bloklar bo'ladigan bo'lsa o'sha pul topish qiyin degan blok bormi demak faqatgina arzimagan pulni ham qiynalib qiynalib topish orqali hayot o'zi ko'rsatib beradi nimaga deganda de, chunki ong osti mana shunga dasturlangan endi ong osti dasturi o'zi qachondan shakllanadi ong osti dasturi homiladorlikdan ya'ni ona qornidan onaning o'y fikrlari asosida farzandga yuboradi o'shaning uchun e'tibor bering onani o'y fikrlari farzandga yuboriladi endi o'shaning uchun homilador ayolga stress mumkin emas deydi aytganini qilish kerak deydi yegisi kelgan narsani yedirish kerak deydi sababi nimadan xafa bo'lsa jahli chiqsa asabiylashsa stressga tushadigan bo'lsa bu fikrlari to'g'ridan to'g'ri farzandga ta'sir qiladi va shu bilan birgalikda farzand tug'ilgandan so'ng bir yoshdan yetti yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida ya'ni ong osti dasturi shakllanishni boshlaydi endi e'tibor bering atrofimizdagi insonlarni bizga nisbatan fikrlari va atrof muhit haqidagi fikrlari orqali ong osti dasturlanadi natijada hayot shunday ekan degan usтаноvka yoki dastur shakllanishni boshlaydi misol qilib aytadigan bo'lsak atrofdagilarni fikrlari atrofdagilarni oila haqidagi fikrlari atrofdagilarni erkak va ayol haqidagi fikrlari pul haqidagi fikrlari odamlar haqidagi fikrlari hayot haqidagi fikrlari bularni hammasi haqiqat deb o'rnashtiriladi misol uchun qilib aytadigan bo'lsak mana sizni onangiz oila haqida gapiryaptida voy oila qiyin oilani tutish qiyin boshqa ayol bo'lish qiyin deb faqatgina nolyapti demak sizni ong sizga demak ayol bo'lish qiyin ekan degan установka o'rniydi yoki bo'lmasam xolingiz aytyapti erkaklarni hammasi iflos bo'ladi bir go'r bo'ladi ozgina puli ko'paydi deguncha boshqalarga yurishni boshlaydi xotinini tashlab qo'yadi bir <laughs> tiyinga olmaydi xotinini pastga uradi demak sizni ong ostizga qanaqa haqiqat o'rnashadi <laughs> ha demak erkak kishini puli ko'paygan zahoti ayolini unutar ekan yoki bo'lmasam qaysidir <laughs> yana bir <laughs> qarindoshingizni pul haqidagi fikrlari pul topish qiyin boshqa pul baribir odamlarni ajratib tashlaydi pul munosabatlarini buzadi pul yaxshilikka olib bormaydi degan fikrlari sizni oyan sizga haqiqat bo'lib o'rnashgandan keyin albatta pulga nisbatan qo'rquv yoki nafratlar o'rnashadi yoki bo'lmasam hayot haqida qaysidir bir xolangizdir tog'angizdir sizga aytyapti voy aynan sizga emas boshqalarga aytayotgan vaqtda ham siz eshitib qolyapsizmi haqiqat deb qabul qilaverasiz hayotda yashash juda judayam qiyin hayot bu kurash maydoni u bu va hokazo ya'ni hayotni qiyin qilib sizga ko'rsatib beryapti siz bularni hammasini haqiqat deb qabul qilishni boshla vaholanki bu ularni tajribasi edi va mana shu haqiqatlar siz haqiqat deb bilgan haqiqatlar o'zi asli emas lekin siz bu narsani haqiqat deb bilganligingiz uchun mana shu haqiqatlar sizni ong ostingizga o'rnashadida va hayot yo'lingiz davom etadi hayot yo'lingiz siz haqiqat deb bilgan haqiqatlar asosida davom etadi sizni haqiqatlaringiz nima edi pul topish qiyin pul munosabatlarni buzadi edi da hayot yo'lingiz xuddi shunaqa pul topish qiyin va pul topganingizda ham munosabatlar buzilib ketyapti sizni haqiqatingiz nima edi barcha erkaklar iflos maraz umuman o'zi ozgina pul topdi xotinni tashlab boshqasiga o'tadi bu sizni haqiqatingiz edi kelajakda erigiz sizga shuni ko'rsatib beryapti yoki bo'lmasam oila haqidagi endi hayot hayotdagi haqiqat qanaqa edi hayot bu qiyinchilik hayot bu sinov maydoni hayot bu kurash maydoni doim qiynalib sinalib kurashib beliz chiqib o'tib ketadi mana bu sizni haqiqatlaringiz asosida hayot yo'lingiz zanjir kabi davom etadi yani endi bularni nimaga o'xshatish mumkin nimaga o'xshatish mumkin aytaylik siz begona shahardagi do'stlaringiz oldiga bordingiz va ulardan so'radingiz shaharni odamlari qanday shaharni sharoiti qanday shaharni ayollari qanday shaharni erkaklari qanday shaharda pul topish qanday hammasi o'zlarini tajribalaridan kelib chiqqan holatda javob beradi ammo bu degani sizda ham shunday bo'ladi degani emas aytaylik uzoqqa bormaymiz rossiyaga boradigan bir besh oltita tanishingiz bo'lsa besh oltita tanishingizga mana shu savolni berib ko'ring rossiyani odamlari qanday sharoiti qanday ayollari qanday erkaki qanday pul topish qanday hammasi har xil turlicha bir biriga o'xshamagan javob beradi nimaga chunki u o'zlarini tajribalarini gapiradi lekin ularni ishi yurishmagan bo'lsa sizni ham ishingiz yurishmaydi degani emas yoki ularni ishi yurishib ketgan bo'lsa sizni ishingiz ham yurishib ketadi degani ham emas hammani o'zini haqiqati bor hammani o'zini e'tiqodi bor ya'ni yosh bola bir yoshdan yetti yoshgacha bo'lgan vaqtda xuddi mana shu kabi o'zlashtiradi boshqalarni tajribalarini menda ham shunaqa bo'lishi mumkin deb endi ong ostiga qachondan blok tushadi mana yuqorida aytganimizdek homilador vaqtdan boshlab 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan vaqt oralig'ida ya'ni bizni atrofimizdagi insonlarni biz haqimizdagi bildirgan fikrlari asosida biz haqimizda va atrofdagilar haqida berilgan barcha fikr xulosalarini ong osti haqiqiy deb qabul qiladi misol uchun qilib aytadigan bo'lsak agar biz ayb ish qiladigan bo'lsak yosh bola ayb ish qiladigan bo'lsa nima bo'ladi kimdir aytishi ki? mumkin sen bularga arzimaysan deyishi mumkin yana kimdir aytadi da? dadasidir bobosidir sen yaxshi qiz yoki sen yaxshi bola emassan deyishi mumkin sen xunuksan deyishi mumkin endi seni qizim qilmayman o'g'lim qilmayman deyishi mumkin bizni uyaltiring deyishi mumkin qarang e'tibor bersangiz arzimagan gaplar lekin mana shu arzimagan gaplarni ota onalar doimiy kerak bo'lsa iste'mol so'zlar qatorid ishlatilib ketadi ayniqsa endi seni qizim qilmayman sen meni qizim emasasan o'g'lim easa seni laylay tashlab ketgan va hokazo va bularni natijasida e'tibor bering gapirayotgan so'zlarimga va o'zingizni hayotingizda bo'lgan voqealarga e'tibor bering o'xshashligiga va bularni hammasi mana bu slayd bu yoqqa o'tdi e'tibor bering mana ong ostiga o'rnashadida va demak men yaxshi odam emasman ularni men haqimdagi gaplari to'g'ri chunki hamma siz haqingizda nima fikr bildirsa siz o'shaman deb qabul qilasiz kerak bo'lsa hozir ham o'nta qarindoshingiz to'planib sizni yomonlasini o'zigizni o'zingiz osib qo'yginiz keladi va mana shu o'zimizga bildirgan fikrlarimiz asosida o'zimizga bildirgan fikrlarimiz qayerdan kelib chiqyapti atrofdagilarni fikrlaridan bizni hayotimiz davom etadi endi natijada o'zimiz haqimizdagi fikrlar qanday bo'ladi keyin men yaxshi emasman men xunukman men hech kimga kerak emasman odamlar nima deydi men loyiq emasman men qila olmayman meni hamma yomon ko'radi meni tashlab ketadi va hokazo va hokazo fikrlar asosida biz o'zimizdan vibratsiya chiqarishni boshlaymiz va vaholanki bu fikrlar kimniki edi mana bularni hammasini o'zini egasi bor boshqalarni fikrlari bilan yashab kelayotganimiz natijasida hayotimiz mana shu holatga kiyan bo'ladi va hozirgi hayotingiz sizni e'tiqodlaringiz natijasi yana bir bor takrorlayman hozirgi hayotingiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar sizni e'tiqodlaringizning natijasida siz hozirgi hayotingizda yashayapsiz demak e'tiqodni o'zgartirsa bundan kelib chiqadiki hayot ham o'zgarishi mumkin ho'p atrofdagilarni munosabati aytaylik shaxsiyatni tahqirlash bo'yin sundirish ha meni aytganimni qilasan meni deganim degan aytgani aytgan deyishi mumkin mana yani yoshligida hissiy zo'ravonlik qo'rqitish yerga urish kamsitish hissiyotlarni qadrsizlanishi qo'rqitish asosida bola ulg'ayib boryapti o'sha bir yoshdan yetti yoshgacha bo'lgan vaqtda ota ona o'zi bilmagan holatda mana shunaqa zulm berib qo'yganini bilmay qoladi va yoshligidan boshlab ota ona va yaqinlari tomonidan mana shu munosabat bilan katta bo'lgan farzandda ong ostiga kamsitilish bloklari tushib bo'lgan bo'ladi e'tibor bering eng qizig'i nima ota ona shu farzandini shunaqa qilib men to'g'ri qilyapman deb o'ylaydi nimaga eskilarni bitta gapi bor farzand bu novda yoshligida egib olish kerak yoshligida egmasang katta bo'lganda kuching yetmaydi ha ho'p yoshligida eplab egib olarsiz o'n beshga kirgandan keyin o'g'lingizga kuchingiz yetmay qoladi agar uraman desangiz qo'lingizni mana shunday qilib ushlab turib oladi kerak bo'lsa unda nima qilasiz demak bu ishlamaydigan metod farzandni ilm bilan tarbiya qilinadi kuchi bilan unga bir hissiy zo'ravonlik bilan emas eng qizig'i endi zarba beradigan joyiga keldi e'tibor bering mana shu atrofdagilar tomonidan kamsitilib mana shu zo'ravonliklar asosida aytaylik mana qiz farzand o'shancha уstanovka bilan kamsitirishlar bilan katta bo'ldida va bir qancha vaqtdan keyin turmush quradi yaxshi niyatlar bilan va turmushga chiqqandan so'ng yana o'sha holatlar qaytib keladi shaxsiyatni tahqirlash yerga urish bo'yin bo'yinsundirish hissiyotlarni qadrsizlanishi hissiy zo'ravonlik qo'rqitish ya'ni bir so'z bilan aytganda ssenariyalar o'sha o'sha faqatgina rollarni ijro etuvchi aktyorlar boshqa uyda sizni akangiz ukangiz opalaringiz sizni shunaqa kamsitgan bo'lsa onangiz shunaqa kamsitgan bo'lsa erga tekkaningizdan keyin qaynona qaynota eriz qaynuka qaynopalaringiz sizni shunaqa kamsitadi какая разница bularni hammasi sizni ong ostingizdagi kamsitilish programmalaringizni natijasi hisoblanadi endi yoki bo'lmasam o'g'il bolani olaylik yana o'sha holatda kamsitilgan holatda voyaga yetadi qo'lidan hech nima kelmaydigan bo'ladi latta bo'lib oilali bo'ladi latta bo'lib va yana o'sha shaxsiyat tahqirlanishi şey yerga urish kamsitilish bo'yinsundirish bu o'sha parcha keltiryapmiz bunaqa holatda ming xil bo'lishi mumkin albatta bu ayoli tomonidan bo'lmaydi ba'zi holatda bo'lishi mumkin e qo'lingizdan nima keladi ana ana absattor <laughs> akani o'g'liga ham o'xshamayapsiz va hokazo oshnalari tomonidan bo'ladi e'tibor bering o'sha doim o'sha kamsitilib tirjayib yuraveradigan oshnalar bor o'g'il bolalar <laughs> bo'ladi bular o'zi yoshligidan mana shunaqa kamsitilish asosida katta bo'lganlikni natijasi o'sha ong osti dasturlarni natijasi hisoblanadi ya'ni bir so'z bilan aytganda atrof muhitdagi ya'ni o'sha şey, kamsitilish bo'ladimi oila haqidagi yomon gap bo'ladimi o'ziga bo'lgan baho pulga nafrat boylarga nafrat ota onaga nafrat bularni hammasi farzandni ong ostida xuddi fleshka kabi dasturlanadi mana alohida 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 fayl bo'lib turibdi va mana shu fayllar yoki e'tiqodlar yoki dasturlar asosida insonni hayot yo'li zanjir kabi davom etadi ya'ni nimaga ishonsangiz o'sha narsa bo'ladi va natijada siz yo boy bo'lasiz yo kambag'al bo'lasiz va munosabatingiz yaxshi yoki ya yomon bo'ladi aynan mana shu slaydni darsimizni boshida ham ko'rsatgan edim mana o'sha holatga qanday yetib keladi inson ho'p endi aytaylik sizni bitta bir daraxtga o'xshatadigan bo'lsak mana shu daraxtni tashqi tomoni qanday bo'lishi uni ildizlariga bog'liq bo'lgandek sizni ham hozirgi holatingiz qanday bo'lishi bu sizni o'sha ong ostingizdagi dasturlarni mana shunday o'rnash e'tiqodlaringizni ildizlari hisoblanadi ho'p endi yillar davomida mana shu ildiz mana shu dasturlar kattayib ko'payib boradi daraxt kattaygan sari ildizi ham ko'payib borgan kabi siz katta bo'lganingiz sari shunaqa e'tiqodlaringiz ko'payib boradi va natijada latta insonga yoki hollatta ayolga aylanib qolishingiz hech gap emas odatda biz qanday ishlaymiz mijozlarimiz bilan qanday ishlaymiz muammo aniqlanadi muammo aniqlangandan keyin o'sha muammoni keltirib chiqarayotgan ildizga boriladi to'g'ridan to'g'ri va muammoni ildizi bilan qo'porilib tashlaydi va o'rniga esa yangi nihol ko'chiriladi yangi ildiz hosil qilinadi sizdagi muammoni ildizi turli xil e'tiqodlar natijasida sodir bo'ladi e'tibor bering barcha muammolaringini ildizi bir necha xil e'tiqodlaringiz natijasida sodir bo'ladi ota ona bilan bo'lgan munosabat ya'ni ota bilan munosabat ona bilan munosabat o'zingizga bo'lgan munosabat va erkak kishiga yoki pulga nisbatan bo'lgan munosabat mana bularni natijasida mana shu to'rtta inson bilan bo'lgan munosabat ya'ni ota onangiz o'ziz yoki boshqalarga bo'lgan yoki pulga nisbatan bo'lgan munosabatlaringiz yoki nafratlaringiz asosida sizni hayotingizni yetti jabhasida problemalar ko'rinishida namoyon bo'ladi shaxsiy o'sish ma'naviy o'sish munosabatlar hayotning yorqinligi moliyaviy martaba sog'lik ko'rinishida sizni hayotingizda işte, qayerdadir что то не так bo'ni boshlaydi chunki ota bilan munosabat emas ota bilan munosabat emas bo'ladigan bo'lsa er bilan qaynona qaynota bilan munosabat yaxshi bo'lmasligi mumkin ko'p hollarda yaxshi bo'lmaydi siz aytishingiz mumkin agar otam bilan munosabatim zo'r bo'lgan lekin hozirgi paytda erim bilan munosabat yaxshi emas desangiz buni ham kovlab sababini topamiz sabablari bor lekin uni aytishga vaqt yo'q ona, ona bilan munosabatingiz yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa demak ye de, bu yerda qaynona qaynopalar bilan munosabat yaxshi bo'lmaydi ho'p agar ona bilan munosabatim zo'r bo'lgan lekin hozir qaynonam bilan munosabatim yaxshi emas deydigan bo'lsangiz buni ham sababi bor buni alohida ishlaganda ko'rsatiladi va o'zingizga bo'lgan munosabat qanday bo'lsa atrofdagilar ham sizga shunaqa munosabatda bo'ladi bularni to'g'irlab bularni ustida ishlamaguncha sizni mana shu hayotingiz yetti jabhasida o'zgarish bo'lishi juda yam qiyin hayotingizdagi sodir bo'layotgan voqealarni odamlar sizga oyna kabi ko'rsatib beradi mana xuddi shu mana sizni ong ostingizda oilada janjal bo'ladi ichib kegan odam urushadi degan fikr bormi Ustanovka bormi mana ko'rsatib beradi atrof muhit sizda pul topish qiyin yoki pul yo'q degan blok bormi mana sizga pulsizlikni ko'rsatib beradi atrof muhit endi bu muammolardan qachon qutulishingiz mumkin qachonki sizdagi blokni ildizidan qo'parib o'rniga yangi ildiz hosil qilgandagina qutula olasiz bo'lmasa undan qutulishni ilojisi yo'q yoki man odatda boshqalar qanday qilib ishlaydi mavjud muammoni oladi muammoni vaqtincha yo'q qiladi ya'ni muammoni ildizi bilan emas tepa qismini kesib tashlaydi va bir qancha vaqtdan so'ng o'sha şey ildizda yana yangi muammolar hosil bo'ladi ya'ni bularni bu kesish usuli qanaqa bo'ladi kechirim xati nafrat xati meditatsiya vizualizatsiya shukronalik vizualizatsiya va hokazo bular vaqtinchalik ishlaydi bular muammoingizni ildizini olib tashlaolmaydi kechirim xati ishlamasligini bir nechta videolarimda isbotlab berganman xohlasanglar пожалуйста borib qo'llab ko'rishinglar mumkin bu usullarni bir qancha vaqt natija beradida va undan keyin muammolaringiz ikki uch karra ortib ketadi sababi siz уже anglamadingiz tushunmayapsiz nimaga shunday bo'layotganini o'shani hisobiga sizni ruhingiz battar tupikka tiqishni boshlaydi sizga qaysi bir uslub qulay muammoni ildiz bilan qo'porib tashlashmi yoki muammoni vaqtincha to'xtatishmi buni tanlovi o'zinizda endi bu ishlash uslubim orqali o'zim qanday natijalarga erishdim o'zimni natijalarim bilan tanishtiradigan bo'lsam ho'p ikki yil davomida yetti yuz ellik beshta раскопка qildim yetti yuz ellik beshta insonni raskupka qildim to'qson besh foiz natija erkak ayol va yani, ayolda ham va aynan oilaga bog'laydigan bo'lsak uch yuz yigirma bittadan ortiq oila tiklanishiga sababchi bo'ldik ya'ni bu yerda ajrashgan oila nazarda tutilmayapti ajrashgan oila ham ajrashmoqchi bo'lgan oila ham erdan ko'ngli sovib ketgan eri bilan yashashni xohlamagan eri bilan ajrashishni xohlaydigan ayollarda ham munosabatlarini yaxshilashga sabab bo'ldik va uch yuz yigirma bitta oilani saqlab qolinishiga o'z hissamni qo'sha oldim deb bemalol ayta olaman albatta allohning yordami marhamatilar раскопкadan so'nggi natijalar yoki раскопкаdan so'ng natijaga chiqish strukturasi qanday bo'ladi раскопкаdan so'ng o'sha muammoni ildizi olib tashlangandan keyin endi hayotga qarash nazar o'zgaradi nazar o'zgarishi fikrlarni o'zgarishiga olib keladi fikrlarni o'zgarishi so'zlarni o'zgarishiga olib keladi so'zlarni o'zgarishi hatto harakatlar ya'ni harakatlarni o'zgarishiga olib keladi harakatlarni o'zgarishi natijaga olib keladi masalan erkak kishiga bo'lgan nazar o'zgaradigan bo'lsa bo'ldi уже erkak kishi haqida yaxshi narsa o'ylashni boshlaydi u ayol va oldinlari erkak kishi iflos bo'ladi hamma erkaklar bir go'r deydigan ayol endi to'xta yo'q unaqa emas ekan hamma gap o'zimizda ekan o'zimizni isloh qilishimiz kerak ekan deb erkak haqida yaxshi fikrlashni boshlaydi yoki bo'lmasam pul topish qiyin va hokazo degan odamni o'sha pulga nisbatan bloki olib tashlanganda esa yo'q pul topish unaqa emas ekan odamni o'ziga bog'liq ekan biz fikrlarimizni o'zgartirsak boshqa narsa ham o'zgarar ekan hayot ham o'zgarar ekan degan o'sha so'zlar chiqishni boshlaydi va so'zlarga muvofiq harakatlar bo'ladi bularni har bir biri -bir bilan muvofiq inson nimalarni ko'p so'zlasa bilingki uni fikrlari mana shu so'zlar bilan to'lib toshgan demak nimalarni ko'p so'zlasa mana shu so'zlarga muvofiq hatti harakatlar bo'ladi va qanday xatti harakat qilayotgan bo'lsa mana shu xatti harakatiga muvofiq natija oladi va mana shularni hammasi insonni yetti jabhasida namoyon no bo'ladi shaxsiy o'sish ma'naviy o'sish munosabatlar hayotning yorqinligi moliyaviy martaba sog'lik borasida ham ho'p pul pul bloklari bilan bitta misolni aytib beraman qanday qilib o'sha ildizni olib tashlaganmizu buni qanday bo'lgan o'sha bir akamiz bilan ishlaganimizda bizga yetib kelguncha bo'lgan holat nima ish boshlasa ham orqaga ketar ota onasi bilan munosabati yaxshi emas topgan pulini ota onasi oz deyar vahokyo, hala, Kansultasi yazıldı, de va hokazo shunaqa bir ishlari o'xshamagan holatda konsultatsiya yozildi konsultatsiyada biz to'rtta ra tashxis qo'ydik va birin kettin ishlashni boshladik va aynan mana shu ota onasi bilan ishlab bo'lgandan keyin pul bloklari bilan ishlashni boshlaganimizda pulga travma tushgan joyini aniqladik ya'ni qanday bo'lgan ekan yoshligida sunnat bo'lganda karobkaga pul to'plagan e'di tushgan pullarni karobkaga to'plaganda va ota onasi ham pul yig'ib boradigan karobka bilan bu bolani pul yig'ib boradigan karobkasi bir xil bo'lganda bu bola pulni yig'ib yig'ib qo'yavergan va sog'aygandan keyin do'konga borayotganda karobkadan pulni olib ketavergan ya'ni u o'zimni pulimni oldim deb o'ylaganda vaholanki ota onasi to'playotgan pulni olib ketgan bo'lgan va natijada onasi bilib qolgandan keyin o'g'lini o'g'irlikda ayblagan men o'zim pulim deb o'ylabman karobkamiz o'xshashu desa onasi quloq solmaganda onasiga o'g'irlik qilding deb turib bolasini aynan mana shu jazolash maqsadida bolasini qo'lini gazda kuydirgan va natijada bolani ong ostiga demak menga pul faqatgina og'riq keltira digan uстановка o'rnagan ya'ni pul faqat menga og'riq keltiradi degan уsтановка o'rnaganligi uchun ham pul o'zida turmagan pul kelishi bilan bizneslari bankrot bo'lavergan pul kelishi bilan ishlari chappasiga ketgan ya'ni o'sha og'riq keltirmaslik uchun ong osti o'zidan nari qilavergan bo'lgan o'sha pullarni qachonki biz bu mana shu bloklari bilan ishlaganimizdan keyin mana shu ildizni olib tashlaganimizdan keyin natijada qanday bo'lyapti natijada bir hafta o'tar o'tmas prorab edi qurilish kompaniyasi ishga joylashdim deyapti уже boshliq koreysga koreys menga besh ming dollarni berib turib eng zo'r instrumentlarni ol mana senga yana pul odamlarni ishlat xohlasang pastda moshinam turibdi tü, uni min xohlasang men senga jmdan moshina ol men senga pul beraman xohlagan moshinani olib min mana shu ishim yurgiz deb ham premiya ham beryapti ham pul ham beryapti oylik ham beryapti ishchilarni oyligini oshig'i bilan berib xohlasang ortiq bo'lsa olib qolaver o'zingni deyapti xullas pullar kelishi meni shoshirib qo'ydi tohirjon deyapti mana arzimagan bitta pul bloki bilan ishlashni natijasi ho'p bunaqa natijalar bunaqa keyslar juda yam ko'p faqatgina bizn vaqtimiz kam agar o'sha şey, youtubeda o'sha şey, natijalar mijozlarni natijalari degan playlisagi bo'limiga kirsangiz natijalarni ko'rishingiz mumkin yana umuman olib qaraganda raskopка ikki xil holatda bo'ladi birinci, birinchidan o'sha birinchi turi bu masofadan onlayn ishlash ya'ni onlayn ishlash ham o'zi ikkiga bo'linib bo'linib ketadi birinchisida oldin siz konsultatsiyaga yozilasiz konsultatsiyani narxi uch yuz oltmish to'qqiz ming so'm bo'ladi men bilan ustozim shaxsan birgalikda sizni konsultatsiya qilib tashxis qo'yamiz konsultatsiyada hech qanaqa ishlov bo'lmaydi konsultatsiyani manaqa deb tushuninglar uzi yoki mrtga tushish biron bir kasallik bilan bordigizda uzi yoki mrtga ga tushsangiz sizni muammongizni aniqlab mana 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 joyida manaqa narsalar bor ekan deb aniqlab beriladi konsultatsiyada ham xuddi shunaqa biz mijozlarga maxsus savollar berish orqali sizdagi bloklarni aniqlaymiz va o'sha blok lar bilan ishlash uchun yana nechi marta раскопка qilish kerak rаскопкаdan tashqari yana nima qanaqa usullar bilan ishlash mumkin bularni hammasiga sizga aniq tiniq tashxis qo'yib дальше siz bilan ishlash uchun nechi pul ketishi mumkin nechi pul to'lov qilishingiz kerak siz bilan ishlashimiz uchun mana shularni hammasini aniq четкiй ramon aniqlab beramiz konsultatsiyadan oldin sizga umuman aytolmaymiz taxminiy narxini ham aytolmaymiz siz bilan gaplashmasdan oldin bu birinchi usuli ikkinchisi esa onlayn bo'ladi u ham bitta muammoga fokus qaraladi pulsizlikmi pulsizlik er bilanmi faqat er bilan mana shunga fokus qaraladida bo'ldi bitta ishlab berishimiz narxi bir yuz to'qson to'qqiz dollar bo'ladi endi ikkinchisi bu jonli yuzma yuz ishlash jonli ishlashni xohlasangiz marhamat andijonga kelishingiz mumkin yoki mobodo bir o'sha toshkentga boradigan bo'lsam e'lon qilaman toshkentga boraman deb bunda ham o'sha bitta muammo aniqlanadi va o'sha muammoga bog'liq bo'yicha ishlaninadi yuzma yuz ishlaniladi buni narxi ikki yuz to'qson to'qqiz dollar turadi ho'p endi puli yo'qlar nima qilsin qiynalyapti boshqa bu faqat boylar uchun degan fikrlar bo'ladigan bo'lsa biza раскопкаdan tashqari раскопка o'zi nima uchun qimmat раскопкаda men individualni har biringlar bilan ishlayman jismoniy tarzda bu gruppavoy bo'ladigan narsa emas individualniy bo'lganligi uchun birga bir bo'lganligi uchun meni vaqtim qimmat xolos arzon kurslarimiz bor qirq yetti ming so'mlik kurslarimiz bor to'qson yetti ming so'mlik kurslarimiz bor uch yuz ming so'mlik kurslarimiz bor sizni cho'ntagingizdagi pulingizga yarasha sizni muammoyingizga qaysidir ma'noda yechim bera oladigan kurslarimiz bor mana shu kurslarimizni ham o'qib rasкопка olmasdan ham odamlar natija olyapti jozibali ayol kursimiz bor mana qirq yetti ming so'mlik o'shanda o'qib mana ayollar yaxshi natijalarni olyapti erdan pul olish san'ati kursimiz bor to'qson yetti ming so'mlik bunda o'sha ayollarimiz bomba natijalarini olyapti eridan dollarlarni olyapti erini topish tutishi yaxshi bo'lmasa erini yaxshi ishlarga joylashishiga ta'sir qila olyapti mana bularga qatnashishingiz mumkin raskopkani qimmatligi sababi shu xolos boshqa sabab yo'q va men bu bo'yicha ekspertligim uchun narxim qimmat vaqtim ham qimmat bo'ldi boshqa sabab yo'q o'shaning uchun раскопкаga pulingiz yetmaydigan bo'lsa пожалуйста bizni o'sha video kurslarimizni olishingiz mumkin video kurslar nima uchun arzon deydigan bo'lsak video kursni men bitta o'tirib bittada yozib qo'yaman bo'ldi u уже olinaveradi bir marta vaqtim ketadi to'rt soatdir besh soatdir qancha bo'lsa ham vaqtim ketadi o'shani tayyorlashga bo'ldi undan keyin men aralashmaganligim uchun vaqtda yutganligim uchun u arzon arzon degani bu sifatsiz bir нормальный bilim berilmagan degani emas zo'r bilimlar berilgan ishonaveringlar sababi natijalar gapiryapti mana bu yuqorida aytganlarim bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarim edi marhamat menimcha bugungi videomizda raskopka sessiya o'zi nimaligini va ong osti nima unga qanday bloklar tushishi va undan qanday qutulish asosida hayotni o'zgartirish mumkinligini bilib oldinglar degan umiddaman sizlarga nimanidir yetkazib bera olgan bo'lsam tushuntirib bera olgan bo'lsam albatta men bundan xursandman agar siz bularni ko'rib mana shu xizmatlarimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz marhamat kommentariyani boshida ofis raqamimiz bor menejerimizni telegram manzili whatsapp nomerlari bor bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin sog' bo'linglar salomat bo'linglar yaxshi kunlarda ko'rishaylik omon bo'ling